Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz va kanalimiz mehmonlari, aziz do'stlar, siz bilan yana ekran qarshisida diydorlashib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Shu dasturga ketgan mehnatlarni e'tiborga olgan holda bir dona like tugmachasini ayamasdan bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Obuna bo'ling holda tomosha qilayotgan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchasini yoqib qo'ying. Shunda siz ushbu chiqarayotgan yangi texnikalarimiz narx-navolarini birinchilardan bo'lib bilib olishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz. Agar da kimdadir sotiladigan texnikalardan bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekraningizda ko'rinib turgan raqamlarga murojaat qilsangiz, sotilishida biz yordam beramiz. Demak aziz do'stlar, biz esa uzoq cho'zmagan holda shu dasturni boshlaymiz. Marhamat, tomosha qiling. Bizning bugungi shu dasturimizni Qoraqalpog'istondan ushbu sotuvga qo'yilgan motoblogimiz boshlab beradi. Motoblogimiz juda idealni holatda foydalanilgan. Kamchilik, rasxod joylari yo'q deb aytib o'tmoqda. Olgan akalarimiz faqatgina foydalanishlari mumkin bemalol. Orqasida frizer qo'shib beriladi deb aytib o'tishgan. 14 million so'm so'ralmoqda. Albatta kelishadi, usta savdosi qilinadi deb aytib o'tmoqda. Qiziqqan olmoqchilar uchun akamizning raqamini ekranda qoldiramiz. Marhamat, gaplashishingiz mumkin. Manzil Qoraqalpog'iston. Keyingi navbatimizni ushbu ideal stansiyada turgan MTZ80 traktorimizga beramiz. Holat ma'lumotlariga kiradigan bo'lsak, motor, korobka, zadnimiz holatlari juda idealni ajoyib holatda ishlab turibdi deb aytib o'tishmoqda. Hozirda kamchilik, rasxod joylari umuman yo'q. Ushbu ideal MTZ80imizga 45 million so'm narx qo'yilmoqda. Albatta, ustida kelishamiz savdosi bor deb aytib o'tishmoqda. MTZ80imizga qiziqqanlar, olmoqchilar uchun akamizning raqamini marhamat ekranda qoldiramiz, gaplashishingiz mumkin. Manzilimiz Surxondaryo. Azizlar, keyingi navbatimizda shu MTZ80 traktorimizga beramiz. Texnikamiz radnoy holatda, yili 2011-yil deb aytib o'tmoqda. Motor, korobka, zadnimoslar zo'r holatda ishlab turibdi. Shu MTZ80imizga 32 million so'm narx so'ralmoqda ekan. Albatta, ustida kelishamiz savdosi bor deb aytib o'tmoqda. MTZ'imizga qiziqqan olmoqchilar uchun akamizning raqamini ekranda qoldiramiz. Marhamat, o'zingiz ko'rib gaplashishingiz mumkin. Manzilimiz Navoiy. Aziz do'stlar, keyingi navbatni shu tiqir rusumli traktorimizga beramiz. Holat ma'lumotlarga to'xtaladigan bo'lsak, to'rtala baloni yangi holatda deb aytib o'tmoqda. Oldi video shitortada ishlaydi deb aytib o'tishgan. Ideal tiqirimizga 3000 narx qo'yilgan ekan, albatta kelishlarda usta savdosi bor deb aytib o'tishmoqda. Tiqirimizga qiziqqanlar, olmoqchilar, marhamat, ushbu ekraningizdagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Manzilimiz Namanganda. Keyingi navbatimizda esa ushbu T28 texnikamizga beramiz. Ma'lumotlarga to'xtaladigan bo'lsak, motorlar moyimaydi, korobkalar ham idealni holatda shumi yo'q ishlab turibdi deb aytib o'tmoqda. Balonlar pasti yangi holatda ekan. Akkumulyator statorlari bor. 18,5 million so'm narx qo'yilgan. Albatta, kelishamiz savdosi bor deb aytib o'tmoqda. Qo'shimcha ma'lumot, savollar uchun akamizning raqamini ekranda qoldiramiz. Marhamat, o'zingiz gaplashishingiz mumkin. Qo'ng'iroq qilib, manzilimiz Qoraqalpog'istonda. Aziz do'stlar, keyingi navbatimizda esa ushbu Class Axos traktorimizga beramiz. Komplekt holda sotuvga qo'yilgan ekan. Ideal holatda ishlab turibdi deb aytib o'tmoqda. Hozirda xarajat, rasxodlik joylari umuman yo'q. 22 ming narx so'ralmoqda. Albatta, kelishadi usta savdosi deb aytib o'tgan. Qiziqqan olmoqchilar uchun akamizning raqamini marhamat ekranda qoldiramiz, gaplashishingiz mumkin. Manzil Toshkent. Aziz do'stlar, shu bilan bizning bugungi ushbu dastur o'z nihoyasiga yetib bormoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling. Keyingi yangi dasturlarda uchrashguncha xayr.